Ularda talanti bor, ularda olovi bor, ular boy oilada tug'ilgan, ularni peshonasiga taqdiriga shuna deb yozilgan deb o'ylaydi bir xil придурок lar bilan. Qachon bizda o'zgarar ekan, qachon yaxshi bo'lib ketar ekan, qachon o'tib kelar ekan, блядь, жалоба qilasan, блядь, тупой ga o'xshab hayotdan, блядь. Aslida tushunmaysan, блядь. Hayot shunaqa qiziqarli narsaki, блядь. Любой состояния dan olib chiqib ketsang bo'ladi, блядь. Qizig'i yo'q, ko'rinishing, yoshing, jinsing, lokatsiyang, Qashqadaryodanmisan, Surxondaryodanmisan, похер, блядь. Любой положение dan bo'yningdan shundoq ushlaysanda, блядь. Tortib chiqib ketsang bo'ladi, блядь. Boy bo'lasan, problemalaring yechiladi, блядь. Охуенный uy, охуенный mashina, блядь, охуенный отношения, охуенный seks, охуенный ko'rinishing bo'ladi. И mana shularni hammasiga bir yildan kam vaqt ichida erishsa bo'ladi. Ну, tushunmayman, odamlar o'tiradi, блядь. Qachon bizga olib kelib berisharkan, a? Qachon yaxshi bo'larkan? Qachon? Блядь. Hech kim hech nimani olib kelib bermaydi. Ебашить qilish kerak. Qachon agar bugun bo'lmasa? Qachon? Qachon? Qachon, блядь?